Dunyoning ishidan lolman, hayronman. Necha kun oromim yo'qolib qoldi. Xudo sinov berib biroz egilsam, do'stingman deganlar yo'qolib qoldi. Ko'zlarim oldida niqobli yuzlar oshkor bo'lib borar yolg'onli so'zlar. Tinchlikmi, o'rtoq? Ko'rmaysanmi? Ishlaring sal orqaga ketib, cho'ntagingdan puling ketib qolsa, hamma sandan yuz o'girar ekan. Hatto eng ishongan do'stlaring ham ketib qolar ekan. E, man borman-ku. Diqqat bo'lma. Og'imga kelganda. Boringga shukur. Yaxshi borsan. Zo'r bo'ladi. Ana bo'yningdagi trosni yechsang, haligi qarz bilan reh bo'lib ketamiz. Yech. Ey do'stlarim. Yech. Tezlash. Omadim kulganda giryan do'stlarim. To'g'ri ber. Kinolardaqa drama qilib bermasdan. Ey do'stlarim.